assalomu alaykum hammanglarga. Bugun shuncha uzoq qilishni ko'rsatib beraman. Hamma bilsa hamki biladi buni, lekin hamma har xil uslubda qiladi. Men sizlarga o'zim qiladigan oddiy usulni ko'rsatib beraman. Birinchi sabzini somoncha qilib markovcha chiqaradigandan chiqarib olamiz. Keyin tuz solib, uksus solib, mana yarim choy qoshiq uksus solib yengil yengil aralashtiramiz. Uksusinglarni ko'p savormanglar, foiziga qaranglar. Keyin bir dona chesnoni pressdan chiqarib soldim. Keyin yarim choy qoshiq kashnich urug'ini maydalanganini soldim. Buni ham yengil yengil aralashtirib qo'yib qo'yamiz. Talinka yopib, sizlar xohlasanglar tayyor markovcha olishinglar ham mumkin. Men o'zim qilaman uyda. Balg'arlarni, bitta qizil, bitta ko'k balg'arni yirik-yirik somoncha qilib to'g'raymiz. 5-6 bo'lak chesnoni pichoqda maydalab to'g'rab yuboriladi. Endi bir cho'mich yog'ga piyozni parrak to'g'rab ozgina qovurib olamiz. Keyin qiymani solaman. Mana piyozda sal ochilgandan keyin qiymani solib bunga tuz solaman hozir, chunki qiymani tuzi yo'q. Tuz solib mana 2-3 qoshiq soya sousidan solib 5-10 minutga dimlab qo'yamiz qiyma pishguncha. Boyagi chesnoni mana ozgina bunga go'shtga sovordim. Go'shtga doim chesnon qo'shib qovuringlar, mazasi boshqacha bo'ladi. Mana dimlab qo'ydim. Endi 10 minutdan keyin olib balg'arlarni qovuraman baland olovda. 1-2 qovurib sразу o'chiriladi. Unaqa ko'p qovurib yubormanglar, o'lib ketish kerak emas balg'arlar. O'zi issig'iga yetiladi. 1-2 marta qovurib o'chirasizlar, ko'p qovurib yubormanglar. Mana bu kraxmal, men ishlatadigan kraxmal. Sizlarda ham shunaqa bo'lsa kerak. Qaynagan suvga 1 qoshiq tuz solib, mana kraxmalni solib vilkada ochib oldim. 5 minut qaynatib, qopqog'ini yopib, olovni o'chirib qo'yaman. 10 minutla turadi. Keyin muzli suvga chayib olaman buni. Muzli suvga chaysanglar salatinglar necha kun tursa ham bo'linib uzilib ketmaydi. Shuning uchun doim muzli suvga chayib olaman. Mana endi bodringni ikkiga bo'lib shunaqa qilib to'g'rab olinglar. Xohlasanglar somoncha to'g'rashinglar ham mumkin. Keyin bir bog' kashnich, bir bog' ukrop to'g'rab olinglar. Yirikroq qilib. Menda ukrop yog' edi, kashnich to'g'rayapman. Mana endi kunchozan xamirini olib ozgina bo'lib bo'lib tashlayman. Perchatkada qilmayotganimga g'ashilik kelmasin, chunki perchatkada qo'lim umuman sezmaydi. Shuning uchun doim qo'limda qilaman hamma ishni baribirga ham. Markovchani suvdan siqib olib kunchozan ustiga tashladik, qiymamizni tashladik. Boyagi qovurib olgan tuz solasizlar, tuzi pastli bo'lsa ko'rasizlar, tuzi past bo'ladi baribirga ham. Tuzini ko'ringlar. Xohlasanglar Xitoy tuz savorishinglar mumkin. Yo'q bo'lsa solmasanglar ham bo'ladi. Bo'lsa solinglar, bo'lmasa yo'q. Qo'linglarda yaxshilab aralashtirib yuborasizlar. Endi bir choy qoshiq achchiq soldim men. Sizlar achchiq solmasanglar, oq bo'lmasin desanglar, go'shtingizga ozgina tomat sop qo'yib yuboringlar. Ana endi bodring, keyin ko'katlarni solib, oxirida bodring bilan ko'kat solinadi. 5-6 qoshiq soya sousi savordim yana. Mana yaxshilab qo'linglarda hamma yog'iga tegsin narsalari aralashtirib yuborasizlar. Mana funchoza salatim tayyor bo'ldi. Hammanglarga yoqimli ishtaha. Kanalga a'zo bo'linglar, fikringlarni yozib qoldiringlar. Hammanglarga kattakon rahmat.